بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhterem azizler, Allah Hak Subhanehu ve Teala'ya şükranelerimiz bulsun ki, siz ve bizlerini imanlı, mu'min, Müslüman kılıp yarattı. Biz dünyadaki en bahtli kişilerimiz azizler. Nega deseniz, tashvishimizda ham, xursandchiligimizda ham, har bir holatimizda murojaat qiladigan, yig'lab-yig'lab talab va istaklarimizni, duolarimizni qiladigan ulug' zot Alloh haqqasiga va jallaga iymon keltirganmiz. Alloh subhanahu va taolo bandalariga qanchalik darajada mehribon va rahimli zot ekanligi haqida ko'p-ko'p sizlar bilan eslashdik. Ko'pchilik beradigan bir savol bor. Domla, bir necha marotaba yoki bir necha yillardan beri duo qilyapmiz, lekin negadir duoimiz o'tmayapti deydi. Ba'zilar esa biror bir narsani aytadigan bo'lsa, bir dardi, alami, orzu havaslari bo'lsa, nima maslahat berishlikni so'rasa, nima berardik azizlar? Baxtni, saodatni beradigan ham, farzand ato qiladigan ham, dard berib unga shifo beradigan ham, martaba obro' beradigan ham, bizni baloyi ofatlardan saqlaydigan ham yaratgan Robbimiz-ku. Shunday ekan biz hammaga Allohga duo qiling deb o'rgatamiz. Lekin mana shu duolar qabul bo'lmayapti degan savol, bu aslida durust savol emas. Duoimizni qabul bo'lmaslik sababini yoki qilayotgan duolarimiz to'la va chiroyli bo'lmayotganini, kamchiligini o'zimizdan qidirmoqligimiz kerak. Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi hayotlarida bo'lgan bir voqeani keltirishadilar. Ahmad ibn Abdulloh al-Jubori va u kishi Shaqiq ibn Ibrohimdan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, Ibrohim ibn Adham Basra bozorida ketayotgan ekanlar, odamlar atroflariga to'planib turib aytibdilarki, Abu Ishoq deb chaqiradilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi deb. Ya Abu Ishoq, Alloh haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Sa'izbila ud'uni astajib lakum, menga duo qilinglar, men mustajab qilaman degan va'dasi bor. Lekin biz anchadan beri, bir qancha paytlardan beri duo qilib kelyapmiz, lekin Alloh duoimizni qabul qilmayapti-ku dedilar. Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi ularga nima uchun duosi qabul bo'lmayotganini, sabablarini ko'rsatganida, mana shu narsani o'qiganimda azizlar, men Alloh haqqazza va jallaga yanada hamdlar aytdim. Chunki mana shu aytilgan narsalarda ba'zilari bizda ham bo'la turib Alloh duolarimizni qabul qilyapti ekan. Nima dedilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi? Aytdilarki ularga qarab, ya ahlal Basra, ey Basra ahli, matat qulubukum fi 10 ashiya va kayfa yustajabu du'aukum? Sizlarni qalbingizlarda 10 ta narsa sabab bo'lib o'ldirib qo'ygan. O'lgan qalbingizlar bilan duo qilyapsizlar, qanday qabul bo'lsin dedi. Va mana shu 10 ta narsani sanab berdilar. Avvaloha, birinchisi dedilar, araftumulloh va lam tu'addu haqqahu. Allohni taniysizlar u, uni haqqini ado qilmaysizlar. Athani, qara'tul kitaballoh va lam ta'malu bihi. Allohning kitobini o'qiysizlar u, lekin unga amal qilmaysizlar. Va salis, idda'aytum hubbar rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va taraktum sunnatahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevishlikni da'vo qilasizlar u, lekin u zotni sunnatlarini tark qilasizlar. Va robbi, to'rtinchisi, idda'aytum adawat ash-shayton va wafaqtumuhu. Shaytonni dushmanligini da'vo qilasizlar u, ammo uni orqasidan ergashasizlar. Va xomis, beshinchisi, qultum nuhibbul janna va lam ta'malu laha. Jannatni sevamiz deb aytasizlar u, lekin jannatga kiradigani amal qilmaysizlar. Vasadis, oltinchisi, qultum nakhafun nar va rahantum anfusakum biha. Do'zoxdan qo'rqamiz deysizlar u, ammo o'zlaringizni, nafsingizni o'zingiz unga uloqtirasizlar. Vasabir, yettinchisi, qultum innal mauta haqqun va lam tasta'idu lahu. O'lim haq deysizlar u, lekin unga tayyorgarlik ko'rmaysizlar. Va thamin, sakkizinchisi, ishtagaltum bi uyubi ikhwanikum va nabattum uyubakum. Boshqa birodarlaringizni ayblari bilan mashg'ul bo'lasizlar u, o'zingizlarda aybingizga e'tibor qaratmaysizlar. Va tasi'u, to'qqizinchisi, akaltum ni'mata robbikum va lam tashkuru laha. Robbingizning ne'matlarini yeysizlar u, ammo unga shukr keltirmaysizlar. Va ashir, o'ninchisi, qalbingizni o'ldirgan narsa,
دفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم مايتلاريزه دفن قلاسزو undan o'zlaringizga e'tibor olmaysiz dedilar. Mana shu 10 ta narsa qalbingizni o'ldirib turgan bo'lsa, yana qanday duolar qabul bo'lsin dedilar. Azizlar, 10 ta narsadan qaysi biri bizni qalbimizni o'ldirib turibdi o'zimiz qaraylik. Allohni tanib haqqini ado qilyapmizmi? Qur'onni o'qib amal qilyapmizmi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sevishlikni qayta gapirib, uyalmasdan sunnatini tark qilyapmiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bu adu mubin deyapmiz. Lekin shaytonni aytganini qilyapmiz. Jannat haqida gapirganda ko'zimizga yosh olayapmiz, lekin jannatga kirgizadigan ishlarni qilyapmizmi? Dozadan qo'rqib badanimiz titrayapti, lekin o'zimiz shundan saqlanishlikka harakat qilyapmizmi sizlar? Aytingchi, boshqalarni aybi bilan ovora bo'lib, o'zimizni ayblarimizni unutmayapmizmi? Mahallalarda Allohning taqdiri bilan olamdan o'tganlarni borib dafn qilyapmiz u, lekin bir kuni men ham shu yerga kelaman-da deb o'ylamayapmiz. Shunday ekan mana shu 10 ta narsa azizlar qalbimizni o'ldirib qo'yarkan. Unda duo qabul bo'lmaydi debdilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayh. Alloh qalbimizni mana shu 10 ta narsa bilan o'lib qolishligidan o'zi saqlasin va duolarimiz doimo qabul bo'ladigan bandalardan bo'lishligimizni Alloh haqqasiga va jalla nasib qilsin.